Assalamu alaikum azizlar, efirde Yes Comment loyihasi. Здравствуйте, дамы и господа, в эфире Yes Comment. Deydigan kunlar ham kelib qolar, lekin hozir unaqa deyolmayman. Azizlar, bugungi mavzuimiz ijtimoiy tarmoqlar, social media deydi, bu do'stim aytgandek. Ijtimoiy tarmoqlar haqida suhbatlashmoqchimiz va birinchi bo'lib aytmoqchi bo'lgan yangiligimiz, va nihoyat Facebook ishlab ketdi. Yo, yana nima yangiliklar bor? Xo'p, mana ijtimoiy tarmoqlar deydi. Ijtimoiy tarmoqlarga nimalar kiradi? Facebook, Telegram, Instagram, WeChat, Messenger, Twitter ham kiradi. Mana Azamat, senga bitta savol bilan murojaat qilaman. Ko'nglingga olmaysan lekin. Qayerlarda rasmga tushishni yoqtirasan? Xohlagan joyda tushaveraman. Endi men ikkinchi savolimga javob bergin. Nimaga qizlar hojatxonada rasmga tushishni yaxshi ko'radi? Bali, menimcha, o'tda xohlagan ish qilish mumkin-da. Yaxshiyam rasmda hech ko'rinmaydi. Mana ijtimoiy tarmoqlarda Facebook bo'ladimi, Instagram farqi yo'q. Haligi qizlar birov bilan rasmini qo'yib o'tirishadi gaplashib. Nimaga shunaqa qilsin? Nega o'zini rasmini qo'ymaydi? O'ta chiroyli bo'lish mumkin deb juda nima desam, o'zini qizg'onadi yoki akasi yoki otasi bilib qolishini xohlamaydi. Buning sabablari juda ham ko'p bo'lishi mumkin. Huniy bo'lishi mumkin. Mana eng yaxshi variantlardan bittasi juda huniy bo'lishi kerak. Ko'z tegmasin. O'ta huniy bo'lishi mumkin. Juda huniy bo'lishi mumkin. Lekin men boshqa narsaga ajablanamanki, xo'sh. Nimaga mana shu ijtimoiy tarmoqlarda o'g'il bolalar qizlarning nomidan akkaunt ochib, akkauntda o'tiradi? Endi menimcha, shaxsiy fikrim, ba'zi bir qizlar bor-da, bolalar bilan do'stlashmaydi. Neznakomlyus deb yozib ham qo'yishadi, adashmasam. Neznakomlyus deydi-da, o'zida 5 mingdan oshib podpishki bo'ladi, bilaman shunaqa. Ha, bildim. Nimaga seni ikkinchi profiling bor? Qizlar nomidan ochib olgansan, Shahrizoda 78-78. Mana u sirni ochib tashlasang-ku, men ham gapirishim mumkin, Asal Shodiyev official, men bitta gaplashaman. Mana shu ijtimoiy tarmoqlar, kompyuterlar rivojlangandan keyinchi mani nazarimda mehr oqibat yo'qolib ketdi odamlarni orasidagi. To'ppa to'g'ri aytasan. Mana shu hamma shunaqa ijtimoiy assotsialni saytlar chiqdi. Hech kimchi bir jonli ravishda bir-birini gaplashish. Mana oldin qanaqa edi yoshligimizda, esingdami? Birorta qizga agar gapirmoqchi bo'lsang, undan tanishmoqchi bo'lsang, sinfdoshlarga yoki parallel sinfdagi A-dami, B-dami, G-dami o'qisa, masalan, xat yozardin, kichkina bolachaga xat chiroyli qilib, qog'ozga. Sekin xat yozardin, keyin olib borib berardin. Dugonasiga, o'ziga ham, dugonasiga olib borib berardin. Keyin dugonasi dugonasiga beradimi? Keyin javob kutardin, o'tirardin 2 soat. Bir kun, ertasi kun. Soat o'tirasan, keyin ko'nik ketasan kutishga, keyin bir kun kutasan. 3 kun dugonasi kelardi. Xuddi hatto orqasiga javob yozib yuborishardi. Nomer telefoni. Davashni nomeri. Davashni sotuvga emas, keyin uyga borardi. Uyda ham uxlashini kutasan keyin. Dading, ayin, keyin opin kim bo'lishi haqida kutasan. Kutgandan keyin keyin sekin telefonni olib turib, shirr derasan. Zaynit bo'lsa yana chiq-chiq bosib turib, yana boshlat derasan. U yerda endi baxtingda dadasi olib qolsa so'rolmaysan, xijolat bo'lasan. Onasi olsa so'rolmaysan, qizingni chaqirib bering deb. Ha, kutib tursang, kim ovoz chiqadi? Erkakcha bo'lsa qo'yib qo'yadi deb. Qo'yib shunaqa bo'lardi-ku, uyat degan narsa bo'lardi. Parallel liniyalarga tushib qolishdi bo'lardi. Opa, qo'yib turing, opa, qo'yib turing bo'lardi. Ammo shu paytda mehr oqibat bor. 5-6 soatlab gaplashardi. 5-6 etta mangacha gaplashardi-da. ATSga chiqib keyin dadamiz, ayamiz telefon qarzi ATSga chiqib pul to'lab kelishardi. 910 so'm to'ladim. Qaysi biring gaplashdingiz so'kishib eshitardik. Hozirchi? Hozirgina qarang, hozirgisi. Telefonni oladi, Telegram kirittirib. Salom Nargiza. Bu 5 minut kutadi. 5 minut. 5 soat emas oldingidagi. 5 minut kutadi. Agar javob kelmasa, blok. Zo'r deysan, qarang. Salom Dilpuza. Ana u javob bersa yozishni boshlaydi. 5 minut gaplashadi, yozib 5 minut, ortiq emas, deb. 5 minutdan bilasan nima deydi? Rasm yubor deydi. Agar rasm yubormasa, u ham ko'rmaysiz. Keyin yozadigan variant qoladi deb o'ylaysiz. Boshqa qizga yozadi keyin. Qara, hayot. Yomon emas, yozadi. Yozib ol. Ko'p e'tibor beraman. Hozirgi qizlarimizni bitta emas, ikkita akkaunti bor. Ikkita profili bor deydi. Masalan, Odnoklassnikida ham, Instagramda ham, Telegramda ham ikkitadan-da. Nimaga unaqa? Bittasini o'zi yetib ortmaydimi shularga? Yo'q. Ahamiyat bergan bo'lsang, ikkitani o'zini siri bor buni. Haligi bu aqlli hozirgilar. Yo'q, qanaqa siri bor? Ikkita profil. Xo'sh. Bittasiga qarasang, 100 tagina podpishki bor. Istagina, faqat qizlar, qarindosh urug'lar. Istagina. Ashy,
bo'ynidan, yelkadan tepasi rasmga tushgan, yuzi rasmga tushgan, Instagram podpishik, buni ota-onasiga ko'rsatadi. Instagram odamdan. Ikkinchi profilda 100 mingtadan oshib podpishiki bor. Nimaga 100 mingta? U profilda yelkadan pastga tushgan rasmlari bor-da. U endi Azizlar, Yes Comment dasturining navbatdagi soni o'z nihoyasiga yetdi. Like bosishni unutmang. Va kommentariyalarda qaysi jihatlari ushbu loyihani sizlarga manzur bo'layotganini yozib qoldirsangiz juda ham ajoyib ish bo'lardi. A'zo bo'lishni umuman esdan chiqarmang. Oshnalaringizga ham ayting, qizlarga ham ayting, qarindosh urug'iga ham ayting. Qizlaringiz dugonalariga ham ayting. Hamma-hammaga ayting. Bo'ldimi? Stop, olindimi? Bo'ldi. Menga qara. Hop. Chiradi, o'zini shtatipini olib kelib qo'yib qo'yaylik, iltimos sendan. Hop. To'g'ri. Charchab qoldi mana bola. Charchadingmi? Charchaganim, olib kelib qo'ymasak bo'lmaydi shunaqa. Sen pulini oldi, turaveradi deb o'ylaman deb mana. Endi 700 so'm pulingga qancha turgizasan buni? Tovba, sen ham g'alatasan.